Вообще zo'r narsa keldi-da. Qisqasi, bu o'zimizniki jaydari borligi emas, baquvvat, здоровый, bir 100 kilodan tepasi, 150 dan pasi. Kimga shunaqa zo'r zo'r shimli kerak bo'lsa, mana Intoniki keldi. Biz Intoni shimlaridan. Voy, buni ko'ringlar. Katta katta shimlar. Размер lari hamchi, akalarim, серьезный размер lar. 66 gacha bor. Haqiqiysi bo'ladi bu. Original mahsulot bo'ladi. Mana shunaqa narsalar kerak bo'lsa, mana shoshilamiz. O'zi ham zo'r, lekin etib qo'yib. Ranglarini ko'ryapsizlarmi? Темный синий bor, дерзкий rangi, дерзкий lekin rang. Mana shu. Katta размер lar. Xo'sh, bular 850 ming so'm bo'layotgan bo'lsa, bizda katta размер ligi uchun layk, подписка bosilgan bo'lsa, 700 ming so'm qilib beraman. 750 ming demayman. Подписка, layk bosib kelasizlar faqat. Alloh hammamizdan rozi bo'lsin. Salomat bo'linglar.